Фарзанди шодравон, ки инҷа соҳиб дода мешавад. Xalqimizga yaqin bo'lish, xalqimga ko'ring, xalqim. Nuri deydi, Tojikiston. Boshimga toj qilib oldim mana. Hammalari. Bolariga shukur. Shu dadamlarni 100 yilliklarini qayd etayotgan holatimizda bizni shu xursandchiligimizga sherik bo'lib, birlaring aka, birlaring uka, opa singillar bo'lib, shu davrani to'ldirib o'tirgan sizlarni hammalaringga yana bir bor ta'zim bajo. Sizlar bor ekan, bizlar bor ekan, dadamlar hayot, qalbimizda jon, yorimizda hamdam, hamsuhbat. Shuning uchun avvalo sizlar bor bo'linglar. Dadamlari e'zozlagan hammalaringga yaratgan egamdan uzoq cho'zib aytyapman. 7 yilga tatib bo'lib, uzoq umr, baxt saodat tilayman. Ko'pchilik biz oilaviy kelganmiz. U yerda bu o'tirgan mo'ysafid mana shu kishi Shukur Abduxon aka, mana dadamlarni yelak jiyanlari, akalarini o'g'illari, o'zlari yetalab o'qitganlar. Tan olsalar kerak, dadamlar o'qitganlar. Tan olurman. O'qitganlar, ko'p o'qitganlar. Ha, nemis tili muallimi bo'lgan bu kishi. Xo'jand, hozirgi Xo'jand pedinstitutini bitirganlar. Keyin Nizomiy nomli Toshkentdagi pedinstitutni ham bitirgani, nemis tili muallimi ham bo'lganlar. Ham nemis, ham rus tili donini yeb, mana shu yoshga yetdilar. Bir kam 80. Yonlarida o'tirgan Babirjon yigit juda qadrdan, yaxshi jiyanlari. Bu 40 hunarli yigit bu. Bu yigitni hunari 40taga yetadi, undan o'tadi. Endi sanog'iga vaqt kerak. Bitta yaxshi hunari shuki, yuragi toza, beg'ubor. Dadamlari hozirgacha mana eslab, izzat hurmat qilib keladi. Gul uzra ko'klamdek shabnami yaxshi. Gul uzra ko'klamdek shabnami yaxshi, nahorda yuz ochgan hamdami yaxshi. Yaxshi emas kechagi kundan gap ochmoq, quvnab qol bu kunning har dami yaxshi. Nimaga yaxshi? Dadamlarni xotirlab, dadamlarni eslab, zindayot qilib, ruhlarni shod qilib o'tiribmiz. Bunaqa kunga man sadaqa bo'lay. Bunaqa kunga man ta'zimbajo aylay. Shu sizlarni ko'rib, boya aytganda yana ishonch hosil qildimki, demak, dadamlar qatorimizda, bizni o'yi hayolimizda. Oxiratdagi arzimni vaqt soatlariga ayamasdan kelib o'tirgan hammalariga rahmat. Mana Shaylo akamlar, Sharif, mana aka Rahimov, mana bu yoqda do'stlar, qadrdonlar, bilasizlar, hammalariga, Ibrohim olim, bu yoqda G'ofurov ota. To'g'ri aytyapmanmi? G'afurjonmi, G'afurov? O'zingiz ayting, man dadangizni shogirdlariman deb. To'rt beshta kitoblar chiqadi. To'rayev aka mana aka kitob chiqib oladigan xuddi o'zimni og'ayimizda. Alijon Yetishboyev. Yana mana Otaqulla aka. Sizlar hammalaring Xudoni panohida bo'linglar, eson omon yuringlar. Endi sizlar bilanki man hayot ekan, sizlar bilanki biz bor ekan, dadamlar hayot ekanlar. Bu yerda mana dadamlarni ashmoqchi nevaralari ham o'tiribdi. Mana bittasi Nargiza Bonu, bobolarga o'xshab o'qituvchi bo'lganlar. O'qituvchi, zabardast o'qituvchi. Bu yoqda, mana bu yoqda benim Sho'rajon o'g'limiz, bu kishi iqtisod bo'yicha katta yetuk mutaxassis. Yana bitta o'g'limiz borlar, Azizjon, u kishi yurist, hammaga hamdard bo'lganlar. Bitta o'g'limiz Sohibjon Dushanbani FQNda faoliyat yuritib yuribdilar. Ulardan o'g'il qizlar bor. Otadan bitta edi, hozir o'zim farzandlar bilan ko'payib 100taga borib qoldik. Shu duolar olganmiz. Duolar shundoq bo'lardiki, o'zingdan ko'paytirdilar. Otalar, bobolar. Shu o'zimizdan ko'payib, Bo'lsangizam babaraka. Xudoga shukur. Shularga yetib keldik, buyog'iga ham mana bor bo'laylik. Endi shu to'y barakalarimiz, xush xursandchiliklarimiz sizlar bilan ekan, sizlar bilan ekan. Sizlarga tilagim bor. Sizlarga. Shu Sa'diy Sheroziyni eshitgansiz. Shu Sa'diy Sheroziy 108 yoshga yetib, sizlarga haligi arqa bo'lib qolmayaptimi? Ba'zi gapiraymi? Sa'diy Sheroziy 108 yil umr ko'rganlar. Bu umrni qaranglar, 108da singlim, 108da ham asoga hasaga tushayotmaganlar. Hasaga takya qilmaganlar. Mana shunday yurganlar. Boshlari egilmagan, bellari og'rimagan. 108. Angladilaringlar, bilasizlarga eslatyapman. Hofiz Sheroziy qayta haligi fisq fasod, g'iybat, yomon gap, yomon so'z bo'lsa, qochar ekanlar. Qayerda manimdek chehralar, ochiq chehralar, man ko'rib ko'zim quvonyapti. Bir birlaringdek chiroyli odamlarsizlar. Chunki yuzlaring ochiq, yuzlaring yorug', talpinadi odam sizlarga, qochmaydi sizlardan. Ana shunaqa yuzi ochiq, chehrasi ochiq, yaxshi tilakli odamlar bo'lsa, qahqaha kulgu ularni hamrohi bo'lsa, yaxshi davraga Hofiz ota qo'shilar ekan, Hofiz Sheroziy. Endi Jomiy ota, Abdurahmon Jomiy, hammalaring bilasizlar. Abdurahmon Jomiy shu Alisher bobomiz, Alisher Navoiy bobomiz Foniy taxallusi bilan fors tilida ijod qilganlar va devon tuzganlar. Devon. Shu devonni olib kelib ustozlarga ko'rsatganlar. Mana bari devon yozdim. Keyin Jomiy ota, Abdurahmon Jomiy aytganlarki, hazrat, bu fors tojik olamida she'riyatda qalam tebratuvchilar ko'pdir. Ular ummon. Siz ularni ichida yursangiz, ijod qilib yuraversangiz ko'rinmaysiz. Bir tomchi bo'lib ko'milib ketasiz ummonga, dengizga. Siz turk tilida yozing. Turk tilini rivojlantiring. O'zingizni ona tilingizni, o'zbek turk tilini rivojlantiring. O'sha shu tilda devon yarating deganlarida xo'p bo'ladi deb Abdurahmon Jomiy boboni gaplari bilan turk tilida, o'zbek tilida devon tuzganlar. Va olib kelib Hazrati Alisher bobomiz Hazrati Jomiyga ko'rsatganlar. Ana endi siz yo'lingizni topdingiz deb Jomiy bobo xursand bo'lganlar. Bir odamga bir pand berdi, nasihat berdi, yo'l ko'rsatdi, ish o'rgatdi ustoz. Buni xizmatini ado etishga dunyoni xazinasi yetmaydi. Jomiy bobomizni xizmatlari shundaki, Alisher bobomizni, Alisher Navoiy bobomizni to'g'ri yo'lga o'ylab, turk, o'zbek klassik adabiyotini asoschisi bo'lishiga sabab bo'lganlar. Alisher Navoiy bobomiz. Shuning uchun biz izzat qilamiz, hurmat qilamiz. U kishini yana bir xizmatlari o'zbek tojik xalqlarini do'stligini rivojlantirganlar. Va nihoyat Abu Ali ibn Sino. Abu Ali ibn Sino ajaldan boshqa hamma kasalga dardga davo topganlar. Ana shu to'rt daho, endi tojigimizda daholar ko'p. Ularni aytaversak, hey, o'zimizdan kirib qolamiz ularni ichiga. Daho hammamiz ham o'z yo'limizda daho. Shu to'rtta dahoni aytsam kifoya, shu to'rt dahoni ulug'larimizni yaxshi xislatlari. Endi bitta bolam nimaga ukam xafa bo'lib o'tiribdi desam, Toyirjonni aytmagan ekanman sizga. Sanab bilib ko'ring. Bu jiyanlari mana. Ko'p bir ko'ring. Toyirjon Abdurahimov. Ulug' yigit. Jismoniy tarbiya bo'yicha tarbiyachi o'qituvchi. Man aytdim, shu tomon nimaga qorayyapti desam, qovoq solgan ekanlar. Qovoq solib bulut bo'lgan. Bolalar bulut tarqadi. Xayriyat. Dadalari Jo'raboy amakimlar, Jo'raboy amakimlarni bo'yoqlari chiroyli bo'lgan, laqablari Jo'raboyoq. Mana bo'yoq ham ko'rindi. Boriga shu. Yana kim agar aytilmay qolgan bo'lsa, sal ishora qilmagga kifoya. Kasbkorim shu taqozo qiladi, shu bunday bir qarab olaman. Xulosa, shu to'rtta ulug'larimizni yaxshi, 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 yaxshi xislatlarini aka To'rayev yaratgan egamdan sizlarga so'rayman va davlat tilimizda murojaat qilib, shu maqsadimni izhor aylayman. Чу Sa'diy pir gardid, bu sizlarga bo'lyapti bu niyat. Чу Sa'diy pir gardid, kam nabinid. Чу Hofiz xush boshid, Hozirjon, чу Hofiz xush boshid, g'am nabinid. Mehnatobod maktabining direktori, salomat bo'ling. Dadamni shularni maktablarida birinchi bo'lib, 23 yoshlarida maktab direktori bo'lganlar Mehnatobodda. Shuning uchun mana kelib tarjimaga qilyaptilar. Чу Sa'diy pir gardid, kam nabinid. Чу Hofiz xush boshid, g'am nabinid. Чу Jomiy oqilu farxunda boshid. Чу Sino dardilu dardida boshid. Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Xo'sh ketsinlar. Birinchi va harakatda yana shunaqa uchrashuv tashkil qilaman. O'shanda sizlarni bo'lishlaringni Xudodan so'rayman. Dadamlar haqida nom ko'kida charaqlagan yulduzlar kitobi chop qilindi. Undan keyin mana do'stimizni mehnatlari bilan Dardusan dunyo. Dardusan dunyoda dadamlar haqida katta xotira berildi. O'zlarini hayotlari, faoliyatlariga bag'ishlab xotira yozdim, do'stlardan xotira yig'dim. To'rt ma'rifat mash'ali dunyoga keldi. To'rtinchisi, dadamlarni o'zlari katta shoir edilar, yozuvchi edilar. O'sha ijodlariga mansub bo'lgan ijod namunalarini yana bitta kitob qildim. Buyog'iga mana bu 90 yilliklar arafasida qilingan ishlar. 100 yilliklarga yana xotira kitoblar chiqarish harakatidaman, materiallarni yig'ib yuribman. Kimda agar xotiralari bo'lsa, dadamlar haqida yozib berishsa, qo'shaman, ko'paytiramiz. Sizlar o'zlaringlar ko'payib yuringlar, lekin yaxshi niyatlar bo'lsa, amalga oshsin. G'am ko'rmanglar, g'urbat ko'rmanglar, topganlaring yaxshi kunlarga, to'ylarga buyursin. Salomat bo'linglar, rahmat.